Ey, hormanglar, bolalar, assalomu alaykum. Tuzukmisizlar, zo'rmisizlar? Sizlar bilan, bolalar, VIP kazino bo'lmoqda. Так, ko'ramiz, bolalar, man ro'yxatdan qanday o'tish kerak, man bugungi videorolikda o'rgataman degandim. Va bolalar, mana, так, hozir boshlaymiz ro'yxatdan o'tishni. Так, bizada admin qo'yganman Telegramda, ko'p obunachilarimiz, bolalar, yozishibdi. Okey, так, ro'yxatdan o'tishni o'rgating, o'rgatamiz. Mana, tomosha qilib turgan bo'lsangizlar, videoni до конца ko'ringlar va qanday qilib qilish kerak o'rganib olasizlar, bolalar. Videomizga, bolalar, layk bosishni unutmaymiz. Так, maza qilib tomosha qilsangizlar bo'ldi, bolalar. Так, registratsiyani bosamiz. Один клик, ko'ryapsizlar va O'zbekistonda bo'lsangizlar, bolalar, O'zbekiston tanlaysizlar va bu yoqdan, mana, ko'ryapsizlar, Amerika dollar tanlasangizlar bo'ladi. Farqi yo'q, bolalar. Так, bu yoqda pastida kazino va games tanlashimiz kerak va Linebetni o'zini реферальный nimasi bor. Promokoddan o'tamiz. Так, Jorbet, так, pul chiqarishda muammo bo'lmaydi. Mutlaq, bolalar. Так, registratsiyani bosib yuboramiz, ko'rdingizlar mana. Xullas, bolalar, boshlaymiz, mana, ko'ryapsizlar. Так, bizada yozishibdi obunachilarimiz. Okey, mayda summadan o'ynab ko'rsating deyishibdi. Mana, boshlaymiz. Mana, ko'rishlaringiz mumkin va mayda summadan man o'yin boshlayman. Bemalol, bolalar, soqqa qilishlaringiz ham mumkin bu yoqda. Так, boshlaymiz va bu yoqdan Games Mines o'yindan boshlaymiz. Нормальный bilet beryapti bu yoqdan. Так, litsenziyani bosamiz, topiladi, mana, ko'rdingizlar. Boshlaymiz. Так. 10 mingdan boshlaymiz. Так. Нормальный bilet. Bolalar, nima deyapti bu yoqdan? 19 300 olamiz. Boshlaymizmi? Да ну нахуй. Так, 20 000 qo'ydik, ko'rdingiz. Нормальный, блядь. Да ну нахуй, блядь. Soqqani ko'ryapsizlar, bolalar. 64 800 olamiz. Нормальный, блядь. Shundoq qilib, bolalar, o'ynaymiz. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Soqqani qanday beryapti va bolalar, bemalol soqqali bo'lishlaringiz mumkin. Так, boshlaymiz. Sal ko'taramiz bitta. Так. Нормальный. Нормальный, блядь. Olamiz, bolalar, kerak emas ko'p рисковать qilish. Ko'rdingizlar, 94 000 soqqamiz bor уже bu yoqda. Bemalol qo'rqmasdan o'ynashlaringiz mumkin. Так, chiqamiz va bitta litsenziyadan bitta qurbaqa o'yini bor, boshlaymiz. Bemalol bu summadan, bolalar, katta summani olsa bo'ladi. Так, 3000 dan boshlaymiz. Так, yaxshi. Bizlarga, bolalar, birinchi qator oqishi kerak. Birinchi qatordan, bolalar, oqishni kutamiz va katta summani olamiz. O'shangacha, bolalar, kutamiz. Kerak emas. Qancha bu yoqda? 16 000. Olamiz, bolalar, kerak emas. 100 000, bolalar, ko'rdingizlar, уже bor. Foyda qilsa bo'ladi, bolalar. Mayda summadan balansni ko'tarilishini ko'rsatyapman. Ko'p kishi, блядь, demoda o'ynaydi. Гандон bolalar bor, блядь. O'zini promokodni reklama qiladi, блядь. 5 million depozit qildim. Uni qato qiling, блядь. Долбоёб, блядь. Bo'lmaydi, bolalar. Mayda summadan ko'rdingizlar, 30 000 puldan ko'tarib ko'rsatyapman. Obunachimiz bola yozibdilar, aka, kichkina summadan iltimos deb 5 marta, 6 marta yozibdilar. Shu uchun, bolalar, men video chiqaryapman. Ko'rishlaringiz mumkin bemalol. Так, boshlaymiz yana. Так, birinchi qator oqdi. Yaxshi, блядь. Так, yaxshi. Qani? Oqmasligi kerak. Olamiz. Bitta dogon qilamiz. 20 000, 90 000. Va bank qo'yapmiz, ko'rdingizlar. Yo'q, ozgina katta summa bo'ldi bu yoqda. Так, 20 000dan 80 000. Так, birni bosamiz va 5. Нормальный, bolalar, ko'rdingizlar. 173 000 pulimiz bor. Olamiz. Уже bu yoqda 200 000 soqqacha bor, ishlab oldik. Bemalol bolalar, man hozir videoni ko'p cho'zmayman, sababi sal bolalar ishim bor, shu uchun короткий qilib qo'ydim bolalar, qilaman ham. Так, ko'rdingizlar bolalar, 200 mingcha pul qildik, 33 mingdan qancha foyda qildik. Sizlar ham bemalol kamroq bo'lsa ham depozit qilib bolalar o'ynasangizlar, katta-katta summalarni urib olasizlar bolalar. Biron qiyin joyi yo'q, просто soqqani urib olishimiz kerak, uy tamom bolalar. Так, yana boshlaymiz, mayli. Harakat qilaman balansni ko'paytirib olishga. Ну, bitta sakrayman bu yoqdan. Так, balansni tushiramiz, 3000 qilamiz. Birni bosamiz, 5 va 1. Bermadi. 1 5 1. Bermadi. O'qish kerak. Нормальный, блядь, это, сука. Давай. O'qdi. Уже manimcha bolalar bu yoqdan dogoni yibatidan boshlashimiz kerak. Sababi уже так bu yoqda va-bank pulimizni qo'yapmiz, ko'rdingizlar mana. Va tanlaymiz. Nima deyapti, блядь? Olamiz jallab. Нормальный это, блядь. 33 mingdan bolalar 400 mingga chiqib oldik, ko'rdingizlar. Даже 12x, блядь, нормальный это, сука. Kerak bo'lsa bolalar 1 million depozit qilib, o'yinni boshlasangizlar, bemalol 10x degani 10 millioncha qilib olsangizlar bo'ladi. Linebet kontorada bolalar o'zini original реферальный ссылка si bor, o'tib olamiz. Qanday qilib o'tish kerak? Admin bor, bemalol yozishlaringiz mumkin Telegramdagi adminga. И kerak bo'lsa bolalar tushunmasangizlar o'rgatamiz. Sizlar bilan VIP kazinoda aloqada, mayli bolalar, sog' bo'lamiz.